Navbatdagi jamoamiz Quvnoqlar va zukkolar ko'rik tanlovida o'z uslubi, o'z yo'nalishiga ega jamoa. Mana bir necha yildirki yangi o'zgacha tarkibda ishtirok etishmoqda. Shunday ekan, Guldiroz va davomiy qarsaklar bilan qarshi oling. Guliston Davlat universitetining bojalar jamoasi. MusicLife.uz taqdim etadi. Assalomu alaykum ahli istiqlol. Qarshingizda Gulistonlik bojalar jamoasi. Assalomu alaykum oppa oppa qadon. Akalar mana sahnalarga ham chiqib oldiga? Ha. Mana o'zi Navruz, 8 mart ajoyib bayramlar, to'g'rimi? To'g'ri. Mana Azamat, 8 mart esingga tushdi mana. Shunga qarab bitta she'r kel. Ayting aka. 8 martda ko'chaga chiqdim shartda, ko'chaga chiqsam shartda. 8 martda. Yo. 8 mart ajoyib bayramda aka, onajonlarimizga sovg'a qilamiz. Ajoyib bayramda. Azamat, ajoyib bayram. Shu ajoyib bayram deganiga menda ham bitta she'r kelib qoldi. Ayting. 8 mart bugun, ko'z yoshingni art bugun, 14 da yeb qo'ydingmi qaytarishing shart bugun. Akalar, bugun men toshkentliklar haqida she'r yozib keldim. O'g'li, yoqar toshkentlikning go'zal muomlasi, ba'zida qo'rqitadi yomon hamlasi, yaxshilab surishtirsang tog'a ammasi, o'zimizni gulistonlik bo'lar hammasi. Sahnada biz bojalar safimizga chorlaymiz. Qo'llab-quvvatlab turinglar, qarsaklarni chalinglar. Assalomu alaykum aziz muxlislar. Qarshingizda quvnoq kayfiyat bilan bojalar jamoasi. Va bizda ilk sahna ko'rinishi. Barchamizga ma'lumki, qozoq xalqida kelin o'g'irlash marosimi bor va mana shu marosimni to'g'ridan-to'g'ri tomosha qiling. Ana endi xuddi mana shu holat o'zimizda bo'lganda qanday bo'lar edi? O'qich. Qaysi birlaringiz o'g'irlayapsizlar o'zi? Men. Sizmi? Ha. Mashinangiz bormi? Yo'q. Menda bor, menda bor. Uyingiz bormi? Yo'q, uyim ham yo'q. Menda bor, menda bor, menda bor. Ishlaysizmi? Ishlamayman. Ama men ishlayman, men ishlayman. Ya qochib turing. Siz o'g'irlashingiz kerak ekan-ku, davay ketdi. Qadrli muxlislar, hozirgi kundagi zamonaviy yoshlar ba'zi bir holatlarni davr talabiga aylantirgan ekan va mana shunday davr talabidan bittasini tomosha qiling. Marhamat. Dugonajon, hozirgi yigitlarga ham hayron qolasanda. Aytinglar-chi yigitlar, qachongacha odobli, aqlli, chiroyli, go'zal, o'ziga to'q o'ylanib qiz chiqsa, darrov uylanib olasizlar, ha? Qachongacha? To'g'ri aytasan, dugonajon. Isroil, aytchi, mana bu qizni nimasiga uchding-a o'zi? Azamat, seni Isroildan ko'ra juda ham qattiq sevardim. Eh, xudo, sizchi Faxriddin aka, kontragingni to'layman deb yo'qolib qoldingizmi? Sizchi, qo'ying, gapirishda ham hojat yo'q. Sizni hammasidan ko'ra sevardim. Yaxshi ko'rardim. Sonra ey işe mi siz kamasın da? Haa, bir vefa taşa gitti. Qadrli muxlislar, bojalar jamoasi yana bir bor sevishganlar hayotiga nazar tashlaymiz va bizda keyingi sahna ko'rinishi kutib oling, yanvar oyida sevishganlar uchrashuvi deb nomlanadi. Marhamat. Janam.
Mani sevasizmi? Voy, albatta sevaman. Qani isbotlab. Voy, qanday isbotlab bering? Qani mana shu yerga sakrangchi? Voy, qishda, sovuqda, suvga, muzga. Isbotlayman dedingiz-ku. Jinnimisan, muzlab qolaman-u? Yolg'onchi. Xo'p, mana shu yerga tashlasam ishonasanmi? Ishonaman. Tashlay, xo'p. Janam, men ishondim. Endi-chi? Biz turmush qurishimiz-ku. Bizda 5 to'g'il, 5 ta qizimiz bo'ladi. Jonim, men seni sevaman, lekin 5 to'g'il, 5 ta qizga kafolat bera olmayman. Menga kafolat kerak. To'xta. Umar aka, kafolatingiz bormi? Demak azizlar, quvnoq kayfiyatda o'z hazillarimizni davom etamiz va bizda keyingi sahna ko'rinishi qishloqdagi diskoteka deb nomlanadi. Marhamat. Osmonda qushlar uchganda, sog'inib kelgan cho'g'larda, xolis qo'shig'in aytganda, yo'llarga qo'ray. Svetoshka. Har doim shu ahvol, Svetoshka. He, bolalar? Ha. Buni iloji bor? Qanday? Ulug'bek? Aha. Telefon qilmanga. Alo, eshitilyaptimi? Ha, eshitilyapti. Sirali, sen telefon qil. Xo'p, mana. Ruslan aka, ajdaniya. Gromkaga qo'y. Xo'p, xo'p, mana. Running away from life is hard to do. Azizlar, hech e'tibor berganmisiz? Deyarli barchamiz tungi uyqu oldidan soatlarimizni budilnikka qo'yib uxlaymiz. Bu ertangi kunga umiddan dalolatdir. Agarda chaqaloqni qo'lingizga olib osmonga otsangiz, u yig'lamaydi, qiqirlab kuladi. Bu esa ishonchdan dalolatdir. O'z ertangi kuniga umid va ishonch bilan qadam bosib chiqqan jamoa bu Bojalar jamoasi. Talaba ham bo'ldim mana, hayotimda bir tantana. Oldinda porloq kelajak, maqsadlar ham mushtarak. Umrimizda oltin davr, quvonch va yorqin davr. Do'stlar keldi bizga zamon, talabalik zo'r imkon. Talabalik davrimizda orzularga to'ldi dillar, yor do'stlar Bojalar jamoasiga guldir Asqar Sagilar azizlar.